Nima uchun koinotda sayyoralar aylanib yuradi? Nima uchun ular bir-biridan uzoqlashib ketmaydi yoki bir-biriga yopishib ketmaydi? Oy bo'lmaganda yerda hayot bo'lmasmidi? Dengizlardagi to'lqinlar oy deb vujudga keladimi? Va eng asosiysi, nega men va Faris tortishish kuchi tufayli bir-birimizga yopishib qolmaymiz? Bugun mana shu savollarga O'zbeklar koinotda asarida javob beramiz. Mayli, mamna o'rsel bo'ladi, sekin-sekin. Xullas, salom. Bu Texnoplov, men Sadulla Abdullayevman, Faris Bos. Dastlab gravitatsiya ta'sirini yer va oy misolida ko'rib chiqsak. Oyning tortishish kuchining yer yuzidagi eng sezilarli ta'siridan biri to'lqinlar hodisasidir. Ha, to'g'ri eshitdingiz. Oyning tortishish kuchi yerning oyga qaragan tomondagi okeanlardagi suvini tortib, yuqori to'lqin hosil qiladi. Yerning qarama-qarshi tomondagi suv ham inertsiya tufayli yana bir yuqori to'lqinni vujudga keltiradi. Oyga perpendikular bo'lgan tomonlardagi suv esa ichkariga tortilib, past suv toshqinini keltirib chiqadi. Yer o'z o'qi atrofida har 20 4 soatda bir marta aylanadi. Shuning uchun odatda har kuni 2 ta suv toshqini va 2 ta past suv toshqini bo'ladi. Oyning yerga tortish kuchining yana bir ta'siri shundaki, u tidal breaking, ya'ni to'lqinlarning tormozlanishi deb nomlanuvchi hodisada yerning aylanishini sekinlashtiradi. Oyning tortishish kuchi natijasida hosil bo'lgan to'lqinlar yer yuzida momentni keltirib chiqaradi. Bu esa uning burchak momentini kamaytiradi. Natijada har asrda yerning aylanish tezligi taxminan 2-3 millisekundga kamayadi va kunning uzunligi vaqt o'tishi bilan bir oz ortadi. Oyning tortishish kuchi orbital tekislikka nisbatan taxminan 23,5 gradusga egilgan yerning aylanish o'qiga ham ta'sir qiladi. Bu egilish yer yuzida fasllarning paydo bo'lishiga olib keladi, chunki yerning turli qismlari yil davomida quyosh nurini ko'proq yoki kamroq oladi. Oyning tortishish kuchi bu egilishni barqarorlashtiradi va vaqt o'tishi bilan uning sezilarli darajada o'zgarishiga yo'l qo'ymaydi. Oy bo'lmasa, yer o'qi xaotik tarzda yerni silkitib, iqlim va ob-havoda keskin o'zgarishlarga olib kelishi mumkin. Ha, qiziq narsa. Demak, yerdagi hayotni o'z ko'rinishida saqlab turadigan narsalardan biri bu oy va gravitatsiya ham hisoblanar ekan. Xo'sh, nima o'zi gravitatsiya? Bizni rostdan ham yerga shunaqa katta kuch bilan tortib turadigan kuchmi? Yoki olimlar hali ham uni to'g'ri tushuntirib bera olmagan qandaydir narsami? Keling, sizlar bilan tortishish kuchlari va ular qanday qilib aniqlangani haqida gaplashib ko'ramiz. Hammangiz hozir Sadulla hozir Newton va uning boshiga tushib ketgan olma haqida gapiradi deb o'ylab o'tirgandirsiz. Ha, butun olam tortishish qonunini Newton o'ylab topgan. Ammo bu nima degani? Undan oldin hech qanday nazariya yoki hisob-kitoblar bo'lmaganmi? Newtondan oldin buni ko'pchilik tushuntirishga harakat qilgan aslida. Ammo Newtondan sal oldinroq ilmiy haqiqatga hammadan ham yaqin kelgan ilmiy faoliyatdagi raqibi Robert Hooke bo'ldi. 1666-yilning 21-martida Robert Hooke o'zining qulayotgan jism og'irlik kuchining yer markaziga nisbatan masofaga bog'liq holda o'zgarishi haqidagi o'z tadqiqotlari haqida Londondagi Qirollik jamiyati yig'ilishida ma'ruza qildi. O'zining dastlabki tadqiqotlari natijalarining qoniqarsiz ekanligini anglagan holda Hooke og'irlik kuchini magnetik tebranishi vositasida aniqlashga qaror qildi. Bu g'oya juda ham yaxshi o'ylangan edi, shunga yarasha ilmiy samarasi yuqori miqyosda bo'lgan. 2 oydan so'ng Hooke o'sha majlisdagi boshqa bir nutqida sayyoralarning o'z orbitasida ushlab turuvchi kuch magnetikning aylanma harakatini keltirib chiqaruvchi kuchga o'xshash bo'lishi kerakligi haqida fikr bildiradi. Ancha keyinroq Newton o'zining buyuk ilmiy ishini nashrga tayyorlayotgan vaqtida Hooke undan mustaqil ravishda sayyoralar harakatini boshqarib turuvchi kuch masofaga qandaydir bog'liq holda o'lchanishi kerakligi haqidagi fikrga keladi. Hamda butun olam harakat qonunining yaxlit manzarasini
tasvirlab beradi. Shu yerda daho va iste'dod orasidagi farq ko'zga tashlanadi. Gukning xulosalari nazariya ko'rinishida qolib ketaverdi va unga o'z g'oya va gipotezalari ustida oxirgacha ishlash nasib qilmadi. Buyuk ochilish muallifligi esa o'sha o'zimiz hammamiz bilgan Newtonga nasib qildi. Xo'sh, olmaning tushishi orqali Newton qanday qilib butun olam tortishish qonunini aniqlagan ekan. Hammasi shunchalik oddiymidi? Newton o'zining yozishicha u tortishish qonunini matematik ifodalovchi formulani Keplerning qonunlaridan keltirib chiqargan ekan. Shuningdek, Newtonning mana shu sohadagi tadqiqotlariga u oldindan olib borgan optika sohasidagi yorug'lik kuchi va yorug'lik darajasi tadqiqotlari yordam bergan. Qanday qilib deb so'rashingiz mumkin, ya'ni qanday qilib gravitatsiya qonunlariga optika sohasidagi qonunlari yordam bergan bo'lishi mumkin. Xo'p, tushuntiraman hammasini. Yorug'lik kuchi yoki yoritilganlik darajasini ifodalovchi fizik qonunning matematik formulasi tortishish qonuni formulasiga juda o'xshash. Oddiy geometrik tushunchalar yoki bo'lmasa to'g'ridan-to'g'ri tajriba ham shuni ko'rsatadi. Masalan, sham yorug'ligiga tutilgan qog'oz parchasini undan 2 marta uzoqlashtirsak, qog'oz parchasining yuzasining yoritilganlik darajasi 2 marotaba emas, balki 4 marotabaga kamayadi. Agar 3 marta uzoqlashtirsak, yoritilganlik 9 karra kamayadi va shu tartibda kamayish davom etadi. Bu Newton zamonida kvadrat proporsiya deb nomlangan qonun bo'lib, soddaroq aytganda, yorug'lik kuchi masofa kvadratiga teskari proporsional ekanligini ifodalaydi. Newton bu qonuniyatni hali gipoteza holatida bo'lgan butun olam tortishish nazariyasi uchun qo'llab ko'radi. U nima deydi? Oyning yerga tortishishi uning yer atrofida aylanishiga sabab bo'lsa, demak sayyoralarning ham quyosh atrofidagi harakatiga shunga o'xshash kuch sabab bo'lishi lozim degan gipotezaga keladi. Lekin u shunchaki gipotezalar bilan cheklanib qolmasdan, ularning matematik ifodalarini va fizik qonuniyatlarini hisob-kitob qilishga ham kirishgan. Hisoblashlar mashhur buyuk olam tortishish qonuni ko'rinishiga kelguncha 10 yillar kerak bo'ldi. Bu ana shu Newtonning o'z davri uchun ham katta yangilik edi. Albatta, bu yerda Robert Gukning ham xizmatlari katta bo'lgan va hattoki Newtonning bitta xatosiga Guk tuzatish kiritgan. Newton tushayotgan jismning harakat trayektoriyasi yerning o'z o'qi atrofidagi aylanma harakatining ta'sirida vintsimon burama chiziq chizadi deb o'ylardi. Guk esa vintsimon burama chiziq faqat havoning qarshiligini e'tiborga olgandagina hosil bo'ladi deb aytgan. Bo'shliqda esa ellips shaklida bo'ladi deb keltirgan. Xullas, tushunganingizdek, koinotda har bir jism boshqasiga ta'sir etadi va o'zaro tortishadi. Hattoki men va Fariz oramizda tortish kuchi bor. Fizik taraflama va mana bu mikrofon va men oramda ham tortishish kuchi mavjud va bu koinotdagi barcha jismlarga tegishli. Endi siz yerdagi odamlarning orasida ham, jismlarning orasida ham tortishish kuchi mavjud bo'lsa, nega hamma narsa alg'ov-dalg'ov bo'lib bir-biriga yopishib ketmaydi deb so'rashingiz mumkin. Bunga javob yerning massasi odamnikiga nisbatan juda ham kattaligida. Shuning uchun ham og'irlik kuchi bizni yerda ushlab turadi. Yerning har bir nuqtasidagi og'irlik kuchini hisoblaganda, o'sha nuqta bilan uning markazi o'rtasidagi masofani hisobga olish kerak bo'ladi. Ya'ni tekislikdagi og'irlik kuchi tog' cho'qqisidagi og'irlik kuchiga nisbatan ko'proqdir. Yer yuzasidan juda olis masofaga uzoqlashgan odam uchun esa yerning tortishish kuchi juda ham kam bo'ladi. Nega bo'lmasan biz mana shu yerning tortish kuchini o'z ko'zimiz bilan ko'ra olmaymiz? Nega agarda odamlarning o'zaro tortishish kuchi bor bo'lsa, jismlarning o'zaro tortishish kuchi bor bo'lsa, biz ana shu narsani ko'zimiz bilan ko'rmaymiz? Nega odamlar tortishib ketayotganini ko'rmaymiz? Chunki kichik narsalarning o'zaro tortishish kuchi juda zaif. Masalan, bir-biridan 2 metr narida turgan 2 kishi bir-birini tortishini aytdim. Ammo bu tortishish kuchi shu darajada ozki, biz uni hattoki sezmaymiz ham. Va gap sevgi haqida ketmayapti bu yerda. Hazil-pazil qilib o'tirmanglar bu mavzuga. Bunday kuch bizlarni joyimizdan qo'zg'atishga qodir emas. Bundan tashqari, bizning oyog'imiz ostida ishqalanish kuchi ham mavjud bo'ladi va shu sababli ham biz qo'zg'almaymiz. Masalan, Galileo Galileyning zamoniga qadar yer yuzasiga kelib urilayotgan jismning tezligi uning vazniga bog'liq deb hisoblanar edi. Galiley Piza shahridagi minora tepasidan vazni har xil bo'lgan jismlarni ularga gravitatsiya kuchlari ta'sirini o'rganish maqsadida yerga tashlab ko'rgan. Ana shu vazni turlicha bo'lgan jismlar bir vaqtda pastga tashlab yuborilganida ular yer yuzasiga bir vaqtda yetib kelishini isbotlab bergan. Bu degani yerning tortishish kuchini oldida ana shu yerning massasidan kichikroq massaga ega bo'lgan jismning tortishish kuchi
ahamiyatsiz bo'lib qoladi. Va agar siz tepadan xoh mana bu olmani tashlab yuborasizmi yoki tankni tashlab yuborasizmi, ular bir xil 981 metr sekund tezlanish bilan yerga tushadi. Xo'p, tankni tashlab yuboradimi deb o'yladingiz-a? Yo'q. Naqa yo'q byudjetlarimiz bizani. Ammo agarda jismning massasi juda ham kichik bo'lsa, albatta havoning qarshiligini ham inobatga olish kerak bo'ladi. Masalan, agarda olma bilan birgalikda qushning patini tepalikdan tashlab yuborsangiz, olma tezroq tushadi, qushning pati esa sekinroq. Newton esa predmetni yerga tortadigan kuch ularning orasidagi masofa ko'payishi bilan kamayib boradi deb taxmin qilgan. Va yuqorida aytganimdek, kuzatishlar va tajribalar natijasida butun olam tortish qonuni kashf qilindi. Qonunning asosiy mazmuni shundan iboratki, agar o'zaro tortishayotgan predmetlardan birortasining massasi 2 marta ortsa, tortish kuchi ham shuncha ortadi. Agar ular o'rtasidagi masofa 2 marta ortsa, tortish kuchi dastlabki kattalikning 4 dan 1 qismini tashkil etadi. Ammo Newton ana shu o'zaro tortishish omilining doimiysi, ya'ni g qiymatini hisoblay olmagan. G ning o'sha qiymati esa ingliz olimi Henry Cavendish tomonidan eksperimental ravishda buralish balansi yordamida aniqlanmaguncha noma'lum bo'lib qolavergan. Ana yana aqlliychilik quvvatda qanaqa yana buralish balansi deb so'rashingiz mumkin. Hozir aytib beraman. Buralish balansi bu har bir uchida ikkita kichik sharchalar biriktirilgan ingichka sim bilan osilgan yengil novdadan iborat qurilma. Cavendish ikkita katta to'pni, ikkita kichik to'pni yoniga qo'ydi va ular orasidagi tortishish kuchi tufayli tayoq qanday buralib qolganini kuzatdi. Burilish burchagini o'lchab, to'plarning massalari va masofalarini bilib, u g qiymatini hisoblab chiqdi. Xullas, Newtonning fikricha, gravitatsiya obyekt, jism yoki narsa tarkibida qancha modda borligiga bog'liq. Jism moddasining massasi qancha katta bo'lsa, gravitatsiya shuncha kuchli bo'ladi. Agar jismning massasi kichik bo'lsa, uning tortish kuchi ham kam bo'ladi. Masalan, yerning massasi oynikidan ko'p marta katta. Shuning uchun yer oyga nisbatan ko'proq og'irlik kuchiga ega. Bundan tashqari, og'irlik kuchi jismlar o'rtasidagi masofaga bog'liq. Jismlar bir-biriga qancha yaqin joylashgan bo'lsa, ular o'rtasidagi tortish kuchi shuncha katta bo'ladi. Ular uzoq masofada joylashgan bo'lsa, gravitatsiya ham kam bo'ladi. Mana shu qonun yordamida sayyoralar, yo'ldoshlar va boshqa kosmik jismlarni o'zaro tortishish va tezlanishini hisoblash mumkin. Biroq bu qonun gravitatsiyaning kelib chiqishi yoki tabiatni baribir tushuntirib bera olmaydi va undan tashqari, masalan, yorug'likning egilishi yoki masalan Merkuriy orbitasining presessiyasini ham tushuntirib bera olmaydi. Ana, endi presessiya nima ekan deb so'raysiz. Uni ham hozir tushuntirib beraman. Presessiya bu aylanadigan jismning aylanish o'qining yo'nalishini o'zgartirishi. Merkuriy elliptik orbitaga ega, ya'ni uning aylanish jarayonida quyoshdan masofasi o'zgaradi. Sayyoraning quyoshga bo'lgan eng yaqin nuqtasi perigeli, eng uzoqda joylashgan nuqtasi esa afeli deb ataladi. Merkuriyning perigeliysi o'zgarmas bo'lib qolmaydi. Lekin har bir orbitada Merkuriy harakati yo'nalishi bo'yicha bir oz siljiydi. Newton ushbu hodisani o'z paytida tushuntirib bera olmagan va shuning uchun ana o'sha paytlarda olimlar Quyosh va Merkuriyning orasida yana bitta sayyora bor deb o'ylashgan. Aniqroq va zamonaviy tushuntirish Einsteinning umumiy nisbiylik nazariyasi bo'lib, u tortishish kuchini kuch sifatida emas, balki massa va energiyaning notekis taqsimlanishidan kelib chiqqan fazo vaqtning egri chizig'i sifatida tasvirlaydi. Agar boshqa obyekt yaqin bo'lsa, u egri chiziqqa tortiladi. Agarda siz mabodo Einsteinning nisbiylik nazariyasi qanday ishlashini yaxshiroq tushunmoqchi bo'lsangiz, biz vaqt qanday ishlashini tushuntirib bergan edik o'shanda. Ana shu yerda ham nisbiylik nazariyasi juda ham kerak bo'lgan. Agarda siz mabodo Einsteinning nisbiylik nazariyasi haqida ko'proq narsa bilmoqchi bo'lsangiz, mana bu yerga bosing. Biz o'tgan videoda vaqt qanaqa ishlashini tushuntirib bergan edik va ana o'sha yerda Einsteinning mana shu nisbiylik nazariyasini ham ishlatganmiz. Foydali video. Ko'rsanglar aloqa bo'lasizlar. Vaqtda sayohat qilish mumkinligi haqida ham aytib berganmiz o'sha yerda. Bosinglar. Xullas, ana shu nazariyaga binoan tortishish nafaqat materiyaga, hattoki vaqt va yorug'likka ham ta'sir qiladi. Tasavvur qilinglar, gravitatsiya vaqtga ta'sir qiladi. Misol uchun, yorug'lik yulduz yoki qora tuynuk kabi katta jismning yonidan o'tib ketayotganida egilib qoladi, chunki uning atrofidagi bo'shliq egri. Qora tuynuklar shunchalik ko'p massani shu qadar kichik hajmga to'playdiki, ularning tortishish kuchi
har qanday narsani, hatto yorug'likni ham qochib ketmasligi uchun yetarlicha kuchli. Xuddi shunday, vaqt katta jismlarning yonida sekinlashadi. Chunki vaqt egri fazo vaqt o'qida sekinroq harakatlanadi. Mana shu nazariya Newtonning nazariyasi tushuntirib bera olmagan hodisalarni tushuntirib bera oladi. Shunga albatta ko'ringlar, endi havola yo'q bo'lib qoldi, videoni ostida havolani qoldirib ketganmiz o'sha o'tgan videoga. Lekin. Umumiy nisbiylik kvant mexanikasi bilan mos kelmaydi. Endi kvant mexanikasi haqida gapirib ketdim. Yana qanaqadir yangi mavzu. Uni ham hozir tushuntiraman. Kvant mexanikasi tortishish kuchi boshqa zarralar o'rtasida tortishish kuchini olib yuradigan gravitonlar deb ataladigan zarralar vositasida bo'lish kerakligini anglatadi. Bu elektromagnit kuchini olib yuruvchi zarra bo'lganida u fotonga o'xshash bo'lar edi. Gravitonlar o'zi massasiz, elektr neytral bo'ladi va yorug'lik tezligida harakat qiladi. Ammo tortishishning to'liq kvant nazariyasi yo'q. Asosiy muammolardan biri shundaki, gravitonlarning kvant tebranishlari kichik miqyoslarda cheksiz bo'lib qoladi va ularni standart renormalizatsiya usullari bilan olib tashlab bo'lmaydi. Bu shuni anglatadiki, nazariya yuqori energiya yoki qisqa masofalarda oldindan aytib bo'lmaydigan va nomuvofiq bo'lib qoladi. Ushbu muammoning hal qilish mumkin bo'lgan usullardan biri bu torlar nazariyasi, halqa kvant gravitatsiyasi va asimptotik xavfsizlikdir. Ana qiyinlashib ketyapmiz yana. Torlar nazariyasi bu gravitonlar barcha materiya va kuchlarni tashkil etuvchi mayda iplarning tebranish usullaridan biri ekanligini taklif qiladi. Halqa kvant gravitatsiyasi esa ilmoqlar deb ataladigan diskret birliklar yordamida fazo vaqtini kvantlashga harakat qiladi. Asimptotik xavfsizlik esa shuni ko'rsatadiki, tortishish yuqori energiyalarda zaiflashadi va shu bilan o'ziga xosliklardan qochadi. Biroq hech kim gravitonlar o'zi qanday bo'lishini aniqlay olmadi, yarata olmadi va masalan ularni tasvirlab berishi mumkin bo'lgan qandaydir tortishish kvant nazariyasini ham shakllantira olmagan. Shuning uchun tortishish kuchi kvant darajasida sir bo'lib qolmoqda haligacha. Balki bir kuni bilib qolarmiz, lekin hozir emas. Lekin bir kuni bilamiz deb ishonaman. Mana shunaqa gaplar texnoshpazlar. Bugungi mavzu juda ham qiyin bo'ldi. Agar buni tushunmagan bo'lsangiz, videoni boshdan yana bir marta ko'rib ko'ring. Ana shunda u tushunarliroq bo'ladi. Bu tajribadan kelib chiqib aytayapman. Va o'zi agarda tolalar nazariyasi haqida ko'proq bilmoqchi bo'lsangiz, izohlarda yozinglar. Biz o'zi odamzodga aniq bo'lgan qanaqadir ma'lumotlarni yig'ib bir video yasagani harakat qilamiz va o'zi keyingi mavzu nima bo'lishini ham taklif qilishingiz mumkin, tanlab chiqamiz. Va undan tashqari do'stlarga ham bo'lishib qo'yish esingizdan chiqmasin. Agarda o'qituvchi bo'lsangiz, studentlaringizga ko'rsatish esingizdan ham chiqmasin. Videoyimiz esa sizga yoqqan bo'lsa yoki foydali bo'lgan bo'lsa, like bosib qo'yib, kanalga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin, chunki ana shu orqali biz rivojlanishimizni mumkin. Siz esa Texnoplov kanalda edingiz. Like bosinglar, obuna bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr. Backstage. Oy bo'lmaganda yerda hayot bo'lmasmi? Yerdagi to'lqinlar oy. Yerning turli qismlari yil davomida quyosh nurini ko'proq yoki kamroq oladi. Vay. Sizdan? Yo'q. Ammo qiz telefon olib ketgan. Va undoqna qilib qo'ying. 1666-yilning 21-martida Robert Hooke o'zining qulayotgan jism og'irlik kuchining yer markaziga nisbat qulayotgan jism og'irlik kuchining buyuk ochilish muallifligi esa o'sha hammamiz bilgan Newtonga nasib qildi. Uni undan oldin olib borgan optika sohasidagi yorug'lik kuchi. Chalkashtirib yubordimi? Normalmi? Xuddi shunday vaqt katta obyekt yonidan o'tib ketayotganda sekinlashadi. Chunki vaqt o'sha. Oh.